ph va pka o'rtasidagi bog'liqlik o'zgarishiga qarab eritmadagi zarrachalarning konsentratsiyasi qanday o'zgarishini bilib olish mumkin keling buni tushuntirish uchun men biroz pastroqdan qandaydir ash a degan kislotani suvli eritmada dissotsiatsiyaga uchrash jarayonini o'rganib chiqaman demak as a dissotsiatsiyaga uchraganda a minus anionini hosil qiladi va u bilan birgalikda eritmada h uch o plyus ya'ni gidroksonik kotsionlari paydo bo'ladi ushbu reaksiya uchun muvozanat konstantasini yozadigan bo'lsak u k a ya'ni kislotalik konstantasi deb ataladi va suratda demak a ning konsentratsiyasi ko'paytiriladi h uch o ning konsentratsiyasiga mahrajda esa HA ning konsentratsiyasi yolg'iz holatda yoziladi chunki mana bu yerda suv erituvchi vazifasini bajarmoqda edi yodingizda bo'lsa biz bufer eritmalarining ni hisoblash uchun genderson gaselbax tenglamasini keltirib chiqargan edik va u quyidagicha ko'rinishda namoyon bo'ladi pH barobar p qo'shilgan logarifm demak suratda a minusning konsentratsiyasi va mahrajda ash aning konsentratsiyasi men darsning boshida aytganimdek mana bu yerda pH va pkaning o'zaro nisbati o'zgarishiga qarab a minus va ash aning konsentratsiyalari ham turlicha qiymatlarni qabul qilishi mumkin buning uchun a minus va ash aning konsentratsiyalari nisbatini pH va pka ga bog'liq ko'rinishda keltirib chiqarishim kerak bo'ladi keling ana shuni amalda bajaraman buning uchun dastavval ni o'ng tomondan chap tomonga olib o'tishim kerak u ishorasini o'zgartirib minus bo'lib chap tomonga o'tadi demak PH minus p a barobar o'nlik logarifm demak a minusning konsentratsiyasi bo'lingan ash ning konsentratsiyasi demak mana bu yerda logarifmni yo'qotish uchun tenglikning chap tomonidan ham o'ng tomonidan ham shunday amalni bajarishim kerakki mana bu sonlar o'n darajasiga oshirilishi kerak shunda o'ng tomondagi logarifm yo'qolib ketadi demak menda o'n darajasida p ash ayrilgan p k a barobar a minus taqsim ash a degan demak tenglama kelib chiqadi mana shu tenglama a minus va ash a ning nisbatini psh va pka ga bog'liqligini ko'rsatadi keling endi biroz pastroqdan biroz pastroqqa tushaman va aynan mana shu tenglamani ishlatgan holda p -h va p -k ning o'rtasidagi nisbatlar o'zgarishiga qarab konsentratsiyalar qanday o'zgarayotganligini tushuntiraman buning uchun keling kichik jadval tuzib olaman mana bu yerda p -h va pka ni o'zaro solishtiraman ph va p ni o'zaro solishtiraman o'rtada demak a minusning aynan mana bu yerda hisoblangan ash a ga nisbatini keltiraman va eng oxirida uchinchi ustun sifatida a minus va ash ning konsentratsiyalarini o'zaro solishtiraman bu yerda dast avval keling ps va pka ning qiymatlari o'zaro teng bo'lgan holatni birinchi ko'rib chiqaman demak dastlabki holat keling boshqa rangda olaylik birinchi holat pash va pka qiymatlarining o'zaro teng bo'lishi hisoblansin ph va pk qiymatlari o'zaro teng bo'lsa mana bu yerda e'tibor bering ph dan pk ni ayirib yuboradigan bo'lsam menda nol kelib chiqadi chunki bir xil sondan bir xil sonni ayirib yuborsam nol kelib chiqadi va ning nolinchi darajasi albatta bir bo'ladi demak mana bu yerda a minusning ash ga nisbati menda bir kelib chiqar ekan bu degani a minus va ash ning konsentratsiyalari o'zaro teng bo'ladi degani demak menda de, mana bu yerda a minus va ash aning konsentratsiyalari o'zaro teng bo'ladi demak eritmada kislotda va asosning konsentratsiyalari o'zaro teng bo'lsa bu holatda eritmaning pshi ana shu kuchsiz kislotaning pka qiymatiga teng bo'ladi aynan bunday holatni biz kislotaning yarmini titrlab bo'lganimizda kuzatishimiz mumkin yoki teskari holatda asosning yarmini kislota bilan titrlab bo'lsak ham mana shunday holatni kuzatishimiz mumkin bu titrlashdagi moddaning yarmini titrlab bo'lgan nuqtamizga mos keladi moddamizning yarim qismi ya'ni ellik foiz qismi titrlab bo'linsa psning qiymati ana shu kislotaning pka qiymatiga teng bo'ladi bu haqida biz biroz keyingi darslarimizda yana ma'lumot beramiz aynan titrlash mavzularida ana endi ikkinchi nuqta bo'lsin bunda pshning qiymati pkadan katta bo'lsin ana endi o'zingiz o'ylab ko'ring mana bu yerdagi ph psh pkdan katta bo'lsa katta sondan kichik sonni ayirsak albatta musbat son kelib chiqadi demak o'n darajasida musbat son kelib chiqmoqda mana bu yerda yozib qo'yishim mumkin o'n darajasida ph minus ning qiymati albatta ps pkdan katta bo'lganligi sababli ham birdan katta bo'ladi chunki u demak mana bu yerdagi musbat sonni o'n darajasiga oshirish orqali hisoblandi o'n darajasida musbat son albatta birdan katta chiqadi bu degani a minusning konsentratsiyasi h ashaning konsentratsiyasidan ko'p degani demak eritmada asosning konsentratsiyasi kuchsiz kislotaning konsentratsiyasidan ko'proq bo'ladi chunki psh nisbatan ishqoriroq muhitga ega bo'lmoqda va uchinchi holatni ko'rib chiqadigan bo'lsak uchinchi holatda bizning pshimiz pk qiymatidan kichik bo'lsin ana endi o'n darajasida ph minus ning qiymati qanday bo'ladi o'ylab ko'ring pk pH dan katta bo'lmoqda demak kichik sondan katta sonni ayirib yubormoqdamiz katta sonning ishorasi qolsa bizda manfiy ishora qoladi 10 darajasida manfiy son albatta 1 dan kichik bo'ladi bu degani a minusning konsentratsiyasi kichik ash ning konsentratsiyasi esa katta men darhol yozib qo'yaman a minusning konsentratsiyasi kichik bo'ladi ash aning konsentratsiyasidan demak eritmadagi ps pkaning qiymatidan pastroq bo'ladigan bo'lsa eritmadagi muhit kislotali bo'lgani uchun ham kislotaning konsentratsiyasi asosning konsentratsiyasiga nisbatan ko'proq bo'ladi shunday qilib eritmada ph va pk larning o'zaro nisbatini solishtirish orqali qaysi shakl asoslimi yoki kislotali ko'proq bo'lishi haqida aniq aytishimiz mumkin bo'lar ekan bu ayniqsa titrlash mavzularida bizga juda ko'p az qotadi